Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli körümeler. İstiklal kündülük haberlerini görüşülen kızın karşılığımız. Mən Erşid Nidikot. Tövende vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya kün tertibiyle alakadar mühim haberlerini huzurunla sunumuz. Kanıda Xtanlar ekranımızı bulsun. Xtay əməldarı nizamnamımız Yapullarını öldürüş dedi. 10 yaşlıq bir Yaponiyelik üsmürünün Xtayda vəşilərcə öldürülüşü kişilerini qatdıq çöçütkən bir məzgildə Xtayının bir əməldarının Yapullarını öldürüş haqqıdaki öçməllikə tolğan uçurları küşlük qulğula qozğıdı. Fransiya Xalqara Radiosunun 23. sintəbir xəbər qilişçə, yıqında ictimai uçur vasitirada Sichuan ölkəsigə təvə Shillong nahiyasının muavin hakimi Huang Ruinin bir balını öldürgəllik qançilik çoğun işdi. Günahsızlarını qalamqan öldürgən işi yoxkən, Öldürgünü pəqət bir pəs Yapon balası ikən. Bizdən nizamnamımız Yapullarını öldürüşdür digəndək Yapullarına qarşı öşməllikə tolğan sözləri tarqılğan. Bu sözlər küşlü qulğula qozğandan kən Xitayının münasibətli tırmaqları bu işini cəzimləşdirgənlikini və bir tərəf qılıbatqanlıqını bildirgən. Xitay Axbarat Orqanı Sumruq Torunun xəbirdə körsülüşcə, Torlarda tarqılğan bir ekran körünüşidə, Huangru isimlik bir kişinin məlum ündünlər topuda yuqurqıdak insan klipidən çıxan sözlərini yazğanlıqı körsülgən. Aşkara materiallığa asaslanğanda, Oxşaş isimlik bir Xitay Sichuan ölkəlik yezi igilik tərəqiyyat mərkizinin muavin müdiri, Shillong nahiyasının muavin hakimi ikən. Sumruq Tori bu vaqtda Sichuan ölkəlik yezi igilik idarəsigə telefon qılğan bulub, xizmetçilər torda tarqalğan sözünü qılğıçının dəl muşu Xitay əməldar ikənlikini cəzimləşdirgən. Merkezi Akhbarat Agentliğinin xəbər qilishçe, 41 yaşlıq məzkur Xitay əməldar yana ammabab tarix yazğıçısı ikən. 18-ci sentyabr Xitayının Shenzhen şəhərində 10 yaşlıq Yaponiyalik bir oğul bala, Yaponiyaliklər məktəbi sırtında 44 yaşlıq bir Xitay tərəfindən bıçaqlab öldürülgən idi. Yaponiya baş vəziri və Taşqı İşlər Vazirliyi bu vəqəyə küçlük inkas bildirgən idi. Xitay fuqralarını İsrailiyədən tezlikdə çıxıb getişə çağırdı. İsrailiyənin Tigra rayonlarında Livan Hizbullah partiyası bilan bolğan urushinin küçüyüşi rayondaki toqunuşlar toğrusida endişe payda qilgan. Vaqadan keyin Xitay İsrailiyadagi fuqralarni tezden chiqib ketishga chaqirgan. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, 22 sentyabr kechda Xitayning Tel Avivdagi elchixonasi bir bayonotida İsrailiyadagi Xitay fuqralarining tezden Xitayga qaytishi yoki bexatar joyga berib panohlanishi talab qilindi degan uchurni yozgan. Elçixana bayanatıdı yana, hazır İsrailiye bilen Livan'nın çigra vaziyeti nahayeti ciddi bulup, hərbi toqunuşlar köp yüz bermekte. İsrailiyedeki bixatalik meselesimo yenila eğir, murakkab ve muqimsiz digeni tekligen. Fransiya agnetliğinden körsülükçe, bunun ilgiri Xitay İsrailiyedeki Xitay puhralarını, ihtiyat tedbirlerini küçeytişke çakırıp gelgen. Bu ixtim Xitayının ifadesindeki özgüreş İsrailiye bilen Hizbullah uttursidiki toqunuşların tuyuqsız küçüyüşüden keyin yüz bergen. Livan dairelerinin xəbər qilishçe, ötken seyşembe ve çarşembe külleri Hizbullah'nın Livan'daki orullarda köplügen partlaşlar yüz berib, 39 adam ölgen ve 2931 adam yaralangan. Bu partlaşlarının İsrailiye tarafından icra kılınganlığı körsülgen. Şunundan kin iki tarafının toqunuşu tıxımı keskinleşken. Xitayga karşı 4 taraflık itibak tıxımı sistemlaştırıldı. Xitayga qarşı 4 tərəflik itibaq mexanizm tıxımı sistemləşdirilgan bulub, Amerika, Yaponiya, Hindistan və Avustraliya bu cəhətdə itibaqını barğan sırı küçəytməkdə. Hindi Tinç Okean rayondakı kəskin vəziyyətdən davamlıq küçüyüş ehtimallıqı çoğuyvatqan bir peyddə, Amerika, Yaponiya, Hindistan və Avustraliya qatarlıq 4 tərəf rəhbərləri yığında axırlaşqan 100 sürənə ötküzülgən 4-cü xıtımlıq 4 tərəflik bixətəlik söhbüti başlıqlar yığınıda Xitayğa taqabuldurış üçün tıxımı qət'i və iniq vədlərini berişkən. Şunlıqla Amerikanın Hindi Tinç Okean istratiyasının asaslıq mexanizmini tıxımı küçəytkən. Amerika avazının bu vaxtıki xəbirdə bildirilişcə, 21 sentyabr Amerika Prezidenti Joe Biden Delaware ştatında vəzifə müddətindəki axır xitimlik 4 tərəflik bixətərlik söhbəti başlıqları yığınığa riyasətçilik qılğan. O bu cərəyəndə Yaponiya baş vəziri Fumio Kishida, Avustraliya baş ministri Anthony Albanese və Hindistan baş ministri Narendra Modi bilən dəniz bixətərliyi, ul əsləhə quruluşu, şunlıqla iqlim və sağlamlıq qatarlıq məsələlər haqqında bir qatar ortaq tunuş hasil qılğan. Yığından keyin e'lon qilingan bayonotda 4 taraflik suhbat strategik jihatdan ilgirki har qanday vaqtdagidan bekrak birlikka kelindi. Bu tashkilot kelgusi bir qancha 10 yil ichida Hindi Tinch Okean rayonini qo'llab-quvvatlaydi deyilgan. Bildirilishicha, yig'inning mazmuni Xitoy tahdidiga markazlashgan.
Yig'indan keyin e'lon qilingan Wilmington xitobnomasida garchi Xitoy bevosita tilga olinmagan bo'lsa-mu, Janubiy dengiz qatorli joylardagi keskin vaziyatga aloqador mazkur xitobnoma ishlatilgan so'z iboralari ilgirki bayonotlarga qaraganda tahmin qattiq bo'lgan. Bayonotda biz dengiz sohili soqchi qismlarini va xalq askarlari paroxodlarini ishlatish orqali qilingan xatarlik harakatlarini, jumladan borgan siri xatarli bo'layotgan mashg'ulotlarni qattiq ayblaymiz deyilgan. Mutaxassislar Xitoy hakkerlari davlatlarning hukumat shirkat to'rlariga so'qinib kirmoqda dedi. Mutaxassislar Xitoy hakkerlarining har qaysi davlatlarning hukumat ul aslaha va shirkat korxona to'rlariga so'qinib kirganligini, hamma yerda mavjud ekanligini ta'kidlashmoqda. Amerika adliya ministrligi yaqinda Xitoy kommunist rejimi qo'llagan dunyo miqyosida 200 mingdan ortiq uskuniga ta'sir ko'rsatgan bir hakkerlar guruhini fosh qilganligini jakarlagan. Mutaxassislarning qarashicha uchur bexatarlikka kuchli bo'lgan hukumat organlariga solishtirganda hakkerlarning ommaviy uskunalarga singib kirishining oldini olish tuxumi qiyin ekan. Bildirilishicha, Xitoy hakkerlarining hujum nishonining doirasi kengaygan va cho'nqirlashgan bo'lib, allaqachon sistemalashgan harakat usuli shakllantirilgan. Amerika Federativ Tekshirish idorasining boshqa Christopher Ray 18 sentabr Federativ Tekshirish idorasi ijroiya organining zig'ir borini nomli Xitoyning cho'ng tipdagi hakkerlar guruhini fosh qilganligini bildirgan. Hamda bu guruhning oxirgi nishonining butun Amerikadagi suv bartaraf qilish zavodlari, elektr tori va qatnash tizimlariga busib kirish ekanligini aytgan. Ularning usuli xatali yumshoq detallarni ishlatib, ko'p xil uskunalarni, jumladan router, fotoapparat, raqamli kamera va tor disklarini yuqumlandirib, cho'ng ko'lamli yuqumlangan kompyuter tori barpo qilish ekan. Federativ tashrish idorasi bu guruhni Xitoy kommunist rejimining qo'llayotganligini bildirgan. Amerika adliya ministrligining bayonotida mazkur hakkerlar guruhining Beijingga joylashgan Yongshin Jicheng texnika guruhi uchun ishlayotganligini aytgan. Shu kuni Angliya, Kanada, Avstraliya va Yangi Zelandiyaning to'r ishlariga mas'ul amaldorlarimi Yongshin Jicheng texnika guruhining bir qator ziyonli to'r harakatlarining parda orqasidagi qora qo'l ekanligini ayblagan. Hamda bu yil 6 oygacha mazkur guruhning butun dunyoda 250 mingdan ortiq uskuniga xavf yetkazganligini bildirishgan. Mutaxassislar zig'ir borining asosiy ziyonli yumshoq detallarni o'rnatish orqali kompyuter kamerasi yoki ba'zi raqamli saqlash uskunalaridagi yo'chiqlarni kontrol qilganligini aytgan. Ma'lum bo'lishicha, hujum nishoni hukumat organlaridan boshqa yana axborot organlari, maktab qatorliq muhim ul aslahalarning uskunalarini, shundoqlar shaxsiy uskunalarni o'z ichiga oladi ekan. Navbatda ko'pincha davlatlar muhim ul aslahalarning to'r bexatarligiga ahamiyat berayotgan bo'lsa-mu, kichik ultra tipdagi shirkat korxonalarining uchur bexatarligini qo'g'dishi nisbatan ojiz ekan. Xitoyning hakkerlik guruhlari bo'lsa, bu jihatdagi yo'chiqlardan foydalanib hujum qilgan. Xitoyning Washingtondagi elchixonasi bu vaqtda bayonot e'lon qilib, Amerika qonun ijro qilish organlarining so'zlarining asossiz ekanligini da'vo qildi. Fransiya prezidenti yangi xalqaro tartibning zaruriyatini o'tirg'a qo'ydi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron dunyo tartibining kamchil va adolatsiz ekanligini bildirib, yangi bir tartib barpo qilishga chaqirdi. Turkiya ovoz radiosi xabarida qayd qilinishicha, Fransiya prezidenti Emmanuel Macron poytaxt Parijdagi Katolik jamoati Saint-Egidio'ning tinchlik uchun uchrashish nomli faoliyatining ichilish marosimiga qatnashib so'z qilgan. Macron Rossiya bilan bo'lgan munosabat, Yevropa ittifoqining tashkillanishi va xalqaro sistema haqida to'xtalgan bo'lib, u Rossiya-Ukraina urushidan keyin Fransiyaning Rossiya bilan bo'lgan munosabatini qayta ko'zdan kechirishi va yangi bir Yevropa tashkillashni o'ylashish kerakligini o'tirg'a qo'ygan. Makron jo'g'rafiyalik qurilmasiga qaralganidek, Yevropaning butunlay Yevropa ittifoqi va qat'iy turda Shimoliy Atlantik ahdi tashkiloti emasligidek realligining nazarga ilinishi kerakligini bildirgan. U yana noposi ko'p bo'lmagan nurg'un davlatlarning yetarli darajada vakillik huquqiga ega emasligini tilg'ilib, xalqaro tizimining kamchil va adolatsiz ekanligini, yangi xalqaro tartib barpo qilishning zaruriyatini o'tirg'a qo'ygan. Hurmatli ko'rilmalar, bugungi xabarimiz mushu yerda oyoqlashdi. Ko'rganingizga rahmat. Ertadagi programmada ko'rishguncha aman bo'lg'aysizlar. Allohga amonat.